barchaga assalomu alaykum hozirgi kunda barchaning nigohi ni rossiya va ukraina o'rtasidagi voqealar tomon qaratilgan hozirda ko'pchilik nega bu ikki davlat urushmoqda va bu urushning sababi nima deb bosh qotirmoqda aslini olib aytganda o'rtada rossiya ukraina urushi yo'q ukraina davlati faqatgina o'ziga berilgan rolni o'ynamoqda xolos lekin ukrainaning bu qilayotgan ishlari juda ham qimmatga tushishi mumkin aslida bu yerda aqsh hamda rossiya o'rtasida ko'rinmas ziddiyat kechmoqda ukraina davlati bir necha yillardan buyon nato tashkilotiga a'zo bo'lish uchun harakat qilib kelmoqda rossiya davlati esa hech qachon bu narsaga ruxsat bermaydi chunki ukrainaning natoga a'zo bo'lishi shuni anglatadiki agarda bu voqea haqiqatga aylansa nato ukrainada o'z qarorgohini o'rnatadi albatta o'z qo'shini va qurol yaroqlari bilan birgalikda rossiya davlati esa bu narsaga ikki dunyoda ham ruxsat bermaydi rossiya va ukraina o'rtasidagi ziddiyatdan vahimaga tushgan bir qancha davlatlar aqshdan qurol yaroq va qiruvchi samolyotlar sotib olishni boshlab yuborishdi ishning eng qiziqarli tarafi esa dunyoning eng tinch davlatlaridan biri bo'lgan finlandiya ham aqshdan qiruvchi samolyotlar sotib oldi xulosa qilib aytganda yana bir bor aqsh davlati ikkinchi jahon urushida bo'lgani kabi barcha narsaga sabab bo'la turib sovuq urush orqali o'z cho'ntagini puldan to'ldirmoqda pandemiyadan katta zarar ko'rgan aqsh ikkinchi jahon urushida bo'lgani kabi ularni yana bir urushga ehtiyojlari bor ular bu sinovni rossiya va ukraina davlatlari ustida olib bormoqdalar lekin vladimir putin aqlli inson biz bilgan barcha ma'lumotlarni va o'rtada bo'lib o'tayotgan barcha o'yinlarni albatta vladimir putin ko'rib sezib turibdi bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yil bmt nato va sovet ittifoqi o'zaro kelishuvga erishadilar u kelishuvda vladimir putin sovet ittifoqini tarqatib yuborishga nato esa sobiq sovet ittifoqi davlatlarining hech biriga kirmaslikka va'da beradi lekin nato bu so'zida turmadi nato bolgariya va bir qancha davlatlarga kira boshladi navbat ukrainaga kelganda esa tabiiyki vladimir putinning jahli chiqdi umid qilamizki voqealar rivoji keskin tus olmaydi aks holda kutilayotgan ammo insoniyat hech ham istamaydigan voqealar yuz berishi mumkin shuning bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi to'g'ri qisqa video lekin kerakli ma'lumotlar agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa videomizga bir dona like bosib qo'ying navbatdagi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling